Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Yurtdoshlar, kim nima deyishidan qat'iy nazar O'zbekiston Osiyo chempioni. Bugungi bo'lib o'tgan o'yinda Vietnam O'zbekiston 2-1 g'alabaga erishdi va yurtdoshlarimizni xursand qilishdi. Bu mavzuni gapirishimni asosiy sabablardan yana bittasi Ruski YouTube'da eng birinchi trendda o'zimizni futbolchilar o'zbeklar. Bu ham meni juda ham xursand qildi. Aziz vatandoshlar, hozir esa futbolda bo'lib o'tgan qiziqarli gollarni lavha tariqasida ko'rsatib o'tamiz. Barcha Rossiya hududidagi vatandoshlarimiz diqqatiga Benom guruhi Sarvar va Komil o'zining bir muhabbat qissasi deb nomlangan kino konsert dasturiga barchangizni taklif qiladi. Hamma gapda esa bolalarni o'zidan eshitsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Ijodimizga befarq bo'lmagan aziz muxlislarimiz, barchangizni Rossiya Federatsiyasi o'ylab bo'lib o'tadigan bir muhabbat qissasi nomli kino konsert dasturimizga taklif qilib qolamiz. Demak, 3 fevral Sankt-Peterburg shahrida, 4 fevral Moskva shahrida, hamda 6 fevral Yekaterinburg shahrida, 9 fevral esa Samara shahrida barchangizni kutib qolamiz. Bloger Rustam Rahmonov obunachilari uchun maxsus Yana bir yangilik do'stlar. 11 fevral kuni Sankt-Peterburg shahrida Sharshara restoranida Mashhurbek Yo'ldoshovning konsert dasturiga barchangizni taklif qilamiz. Bu konsertda million jamoasining a'zosi Otabek ham tashrif buyuradi. Shaxsan men Otabek bilan intervyu qilmoqchiman. Marhamat yurtdoshlar, video lavhangizni tomosha qilamiz. Hurmatli Rossiyadagi Sankt-Peterburg shahridagi hamyurtlarimizni hamma-hamalarini 11 fevral kuni Sankt-Peterburg shahridagi Sharshara restoranida kutib qolamiz. Aynan shu kuni sizlarning xizmatingizda Mashhurbek Yo'ldoshov hamda Otabek Mirsoxolov bo'ladi. Xudo xohlasa shu kuni ajoyib konsert dasturiga guvoh bo'lasizlar degan umiddamiz. Artsam odammi deb uyda o'tirmasdan shu kuni Sharshara restoraniga kelinglar. Vatandoshlar, yana bir narsani aytib o'tmoqchimanki, Sardor Mamadaliyevni shaxsan taniyman. Birinchidan ijodiga omad, ulkan omadlar. Ya'ni 52 nafar Qozog'istonda bo'lmagan yurtdoshlarimizga atab bunaqangi ta'sirli qo'shiq aytgani, she'r yozgani juda ham 52 bolang yondi dafatan. Yo'q kulga qanday uraysan kafan. Hamma ota-onaning faqatgina bitta orzusi bu farzandini baxtini ko'rish, farzandini to'yini qilish, nevaralarini ko'rish. Bu gaplarni shunchaki gapirmayapman. Zamira opa haqida hammalar bilsalar kerak. Aziz vatandoshlar, hozirgi kunda operatsiya pulini yarmidan ko'p yig'ildi. Do'stlar, kelinglar, tashlab qo'ymaylar oxirgacha. Ha, bilaman. Qirg'iziston fuqarosi. Lekin nima bo'lganda ham hammamiz o'zbekmiz. Qo'limizdan kelguncha onaxonga yordam beraylik. O'zingizni o'ylab ko'ring. Onaxonni 2 farzandi ham 1 kunda operatsiyaga kiryapti. 1 farzandi 2 farzandiga o'z buyragini beryapti. Bu kasakasiga. Bu juda ham ta'sirli do'stlar. Kelinglar qo'limizdan kelguncha yordam beraylik. Onaxonni qaraylar, onaxon uje operatsiya yanvar oyida bo'lib o'tishi kerak edi do'stlar. Uje yana 1 oydan ko'p vaqt o'tdi. Operatsiya hali ham bo'lmayapti. Onaxon juda ham tushkun ahvolga tushib qolgan. Do'stlar, hozirgi video lavhani bir ko'ringlar o'zingizlar. O'zingizlar baho beringlar. O'ylaymanki, bu onaxonni shunchaki qo'yib qo'ymaysizlar. Qo'lingizdan kelguncha yordam berasizlar. Shart emas, pul bilan, duo bilan, do'stlar, ko'pchilikda duosi qabul bo'ladi. O'zbek xalqi bir-biriga e'tibor berishi bu ota-bobomizdan qolib kelgan.
Shu farzandni ham operatsiya bo'lishiga ishonaman va buni hammamiz bo'lib bel bog'lab qo'limizdan kelguncha yordam beramiz degan umiddaman. Avvalo Xudo hammalarga yordam bergan tikonlarga, yordam berganlarga oldindan rahmatimni aytib qo'ymoqchiman. Assalomu alaykum aka-ukalar, opa-singillar, musulmonlar, yurtdoshlarim, vatandoshlarim, shunchalik mana bizni qo'llab-quvvatlab kelyapsizlar, sizlarga katta rahmat. Bolalaringizni orzu havasini ko'ringlar, ota-onalarni vaqtiga so'z qilolmay qolinglar. Mana bugun 21 yanvar. Mana hargacha operatsiya bo'lmadi, chunki mablag'imiz hali ancha yetarli emas. Sizlardan iltimos qilaman, shu ko'rmagan yurtdoshlarimizga, vatandoshlarimizga shu like bosib ko'rsa, shu o'rinda yordam berib, oxirigacha qo'llab-quvvatlab shu operatsiya bo'ladi degan umiddaman. Mana prezidentlarga ham shu murojaat qilib chiqdim, lekin hech qaysi biridan javob yo'q. Shunga sizlardan iltimos qilaman, shu o'rinda yordam beringlar. Kuch birlikda deydi, o'zimni qo'limdan kelmaydi mana shu qo'lim hozir yana bo'lsa-da. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar o'g'limga. Endi bir shu buyog'iga yordam beringlar iltimos. O'g'limni saqlab qolishga yordam beringlar. Uzoqda yurgan musofir yurtdoshlar, sizlarga birdan bir iltimosim, hozir videorolikni to'xtatinglar, pasportingizni olib, o'zingizlarning nomeringizni orqasiga yozib yopishtirib qo'yinglar, iltimos sizlarni. Chunki pasport yo'qolishi, pasport bo'lish juda ham ko'p bo'lyapti. Rossiya shahrida do'stlar, 3 kun ichiga kelgan pasport masalalarini hozir sizlarga qo'yib beraman. Kimdirlar pasport topib olgan, kimdirlar pasport yo'qotgan. Hammasini hozir videorolik tarzida ko'rasizlar. Balki shu pasportlar qaysidir tanishinglardikidir, yo qarindoshinglardikidir. Iltimos shuni topishga yordam beraveringlar. Qo'ldan kelguncha like bosinglar. Boshqa sotsialni setlarga shu videorolikni podelitsiya qilinglar. Endi esa video lavhani ko'ramiz do'stlar. Rustam aka, assalomu alaykum aka. Mana bu pasport aka, sizga videosini jo'natoraman aka. Shu magazinda kisera ko'piya qildirib turib qoldirgan aka. Mana mana yerda eslasa mana mana shu magazinda kisera ko'piya qildirganda pasport unutib qoldirgan aka. Mana biz pasport topib oldik. Mana familiyalari Bahromjon Bahramov Bahodir Salim o'g'li Samarqandli bo'lar ekan. Suratlari meda propiskalar bor, mana razrishenie rabotalari. Mana yana qanaqadir dokumentlari bor, mana strahovkalari bor. Strahovkalar. Bu yerda yana qanaqadir bir nimasi bor ekan. Bunaqa dokumentlari bor. Bunaqa kvitantsiyalari bor ekan. Shularni bilsanglar, shu bolaga yetkazsanglar, biz qo'limizda. Yana bola ham qiynalib yurgandirlar. Suratlarni ko'rsatanirdilar o'zlari. Men Rustamjonga jo'natib yuboraman. Mana dokumentlar hammasi shu yerda. Razishini rabotalari mayda olgan ekanlar. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Pasportimni yo'qotdim.
İsmim Baba Nazarov, Baba Murad. 26 dekabr 06 tuğulgen ben. Şu pasportumu tapken körgen bilgen adam olsa iltimas. Ana şu nömerlerge telefon kılıp nömer kılışınızı sorayım ben. Mükafatı var. Hakikat Tumanı'da yaşayayım ben. Şamuradoviç dedemizin ismi. Kimde kim pasportunu tapsa mükafatı var. İltimas yurttaşlar yardım verinler. Kit alma yapma ülkeye. Mayda yok attım. 22. mayda yok attım pasportumu. İltimas yardım verseninizler. Koldan kelgenize. Şimdi hemmemiz Özbek'imiz, misafirçilik Türk'imiz. Bir yardım verinler iltimas. Yurtdoshlar, o'tgan video roliklarimizda ko'rsatgan Aldzokiat saytimizga barchalar taklif qilamiz. Lekin juda ham ko'p negativ gaplar bo'ldi, reklama qilding yo boshqa narsa. Biz bunga vaqt sarflaymiz, kun sarflaymiz, pul sarflaymiz. Do'stlar, shunaqangi sizlar uchun oson bo'lgan platformalar yaratamiz internetda. Ishingiz oson bo'lsin. O'zingizga kerakli bo'lgan tovarni yoki uslugani topish osonroq bo'lsin deb shunaqangi sizlar uchun platforma yaratsak-ku, lekin sizlar buni tushunmasangiz. Ko'p yurtdoshlarimiz savol berishdi. Bu saytdan qanday foydalanish kerak deb. Aziz vatandoshlar, bu videorolikimizdan keyin yana video lavhalar chiqaramiz. Bu saytdan qanday foydalanish, qanday registratsiya qilish va nimani sotish, nimani olish haqida hammasi bo'ladi. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Xayr yurtdoshlar, ko'rishguncha.